Velosiped yəngi qulay, xafsız, salamatik üçün faydalı transport vasitəsi hesablanadı. Şu səbəblə məzkur vasitədən faydalanış keng tərqib qılınıb, şəhər küçələrində məxsus yoləkçilər ham ajratılmaqda. Ammo velosiped haydovchilari ham yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishi talab etiladi. Aks holda noxush holatlar sodir bo'lishi mumkin. Farg'ona viloyatining Buvayda tumanida yuz bergan yo'l transport hodisasi 43 yoshli velosipedchining hayotdan erta ko'z yumishiga sabab bo'ldi. Hodisa haqida farg'onalik muxbirimiz Azizbek Boyzoqov xabar qildi. Agar Damas haydovchisi belgilangan tezlikni me'yoridan oshirmaganida, velosipedchi esa kutilmaganda chap tomonga qayrilmaganida, Jamashuv Tegirmon Navbahor Qo'qon avtomobil yo'lining Buvayda tumani Alqor qishlog'idan o'tuvchi 26-kilometrda yuz bergan ushbu mudhish avtoavariya sodir bo'lmasmidi? Damas 80 km tezlik kelyapti turib, Damas oldimda edi, o'qirchanadan olib qochib, velosipedni ko'rmay qoldim. Ko'rmay qolgan tufayli shuna hodisa yuz berdi, orqasini ro'r velosipedni. Ko'rib turganingizdek yo'l qoidalariga rioya etmaslik oqibatida ushbu ayanchli yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. To'qnashuv natijasida og'ir tan jarohatlari olgan velosipedchi esa kasalxonada vafot etgan. 1996-yil tug'ilgan fuqaro boshqaruvida bo'lgan Damas avtomashinasi o'zi bilan bir yo'nalishda harakatlanib kelayotgan 1978-yil tug'ilgan fuqaro boshqaruvida bo'lgan velosiped bilan to'qnashuv sodir qilgan. Mazkur yo'l transport hodisasi natijasida velosipedchi shifoxonada vafot etgan. Yo'l qoidalarini qo'pol ravishda buzish shunday jiddiy oqibatlarga olib kelishi mumkinligini unutmaylik. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona yoshlar.